Zamin gaz, zamon bilan hamnafas. Biz sizga kelajak uchun muhim va innovatsion loyiha haqida so'zlab beramiz. Bu loyiha muhandislik, ekologiya va iqtisodiyotning zamonaviy talablari asosida ishlab chiqilgan. Hozirgi kunda energiya butun dunyo bo'ylab katta muammoga aylangan. Xususan, O'zbekistondagi vaziyat bu muammoning qanchalik dolzarb ekanini ko'rsatadi. Shu sababli biz ushbu muammoga innovatsion yechim taklif etmoqdamiz. Zamin gaz mobil, ixcham va qulay biogaz generatori. Ishlash mexanizmi: xomashyo yig'ish, biogaz ishlab chiqarish, filtrlash va saqlash, foydalanishdan iborat. Zamin gaz nafaqat ekologik toza yoqilg'i manbai, balki ijtimoiy va iqtisodiy jihatdan ham samarali yechimdir. Ijtimoiy jihatdan aholi, ayniqsa qishloq hududlarida energiya manbasiga bo'lgan qaramlikni kamaytiradi. Iqtisodiy jihatdan an'anaviy gaz va yoqilg'iga nisbatan arzon. Zamin gaz bu nafaqat muqobil energiya manbai, balki barqaror rivojlanish sari qo'yilgan katta qadamdir. Bugun biz ekologik toza va tejamkor energiya ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Ertaga texnologiyani yanada takomillashtirib, keng aholi qatlamiga yetkazamiz. Kelajakda mamlakatimizda yashil iqtisodiyotni rivojlantirishda asosiy o'rin egallaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Biz bilan kelajak qulay, arzon va ekologik toza bo'ladi. Zamin gaz, zamon bilan hamnafas energiya.